Mana sizga уже tug'ishga ruxsat berilmagan edi, to'g'rimi? Hmm. Shunday bo'lsa ham tug'dingiz. Endi yuragingiz mana bildiryapti. Bolalaringiz yo'q emas. Nima qilasiz, masalan, o'zingizni qiynab? Erim kechirma dedi. Yana tug'dirasan. Ey Xudojon. Jinni bo'lib qolsan. O'zingiz haqingizda ham o'ylang endi, bo'ldi. Yo bolalaringiz, masalan, bor bolalaringizga ham siz sog'lom keraksizda. A bu bechora yurakchani qiynab yotibsiz. Kardiomiopatiya agar yosh kattalarga qo'yilganida allaqachon отек berardi. Yana кесарево. Ey, yana tug'aman deydi bu. Odam yuragini ezib. Yo'q.